Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikkozim CD tutmaslik to'g'risida to'xtab o'tib ketamiz. Endi mana CD tutmaslik kasalligi juda ko'pchilikda ko'p odamda bu muammo, ko'pchilikda muammo, bu narsa anchadan beri qiynab keladi. Xo'sh, CD tutmaslikda bo'ladigan sabablar. CD tutmaslik qanday qaysi holatlarda bo'ladi? Ular shakllanishi qanaqa? Masalan, undan bo'ldi, bundan bo'ldi deb masalan har xil taxminlar qilinishadi. Biz taxmin gapirmaymiz. Beradigan holatini, berish jarayonlarini aytib o'tib ketiladi. Xo'sh. CD tutmaslik. Birinchi, endi sovuqdan CD tutmaslik. Xo'sh, sovuqdan CD tutmaslik qanaqa bo'ladi? Endi mana bolalar kechqurunda siyib qo'yishlari, yo bo'lmasam, ulgimasdan siyib qo'yishlari. Endi katta odamda ham birdaniga pishqish holatlari kuchli bo'lib, CD tutolmay qolishligi. CD chiqib ketib qolishligi, xoh ayol, xoh erkak bo'lsin, farqi yo'q. Xo'sh. Sovuqdan bo'ladigan CD tutmaslikda shunday holat bo'ladi. Hozirgi aytib o'tganimizdek, bolalarda kechqurunda siyib qo'yishliklar. Yo bo'lmasam, yugurib yeta olmasdan siyib qo'yishliklar. Katta odamlarda ham pishqish holatlari. Bir borib keldi, necha vaqt o'tar o'tmasdan yana borib kelishlik. Yana necha vaqt o'tmasdan yana borib kelishlik. Tez-tez siyish holatlari. Siyish holatlari kuchayishligi, ko'p bo'lishligi. Endi CD'de rangi sal oqishroq bo'lishligi. Xo'sh. Bu qanday holatlar desa, bu sovuq o'tishlikdan. Haligi bola masalan mana hozirgi kunda pamperslar mana ayollarda bolalarga taqishli nihoyatda bir modadan ham o'tib ketdi. Bu nimasi bo'ladi? Bir choradan chiqishlik. Undan chiqish tugar hozir umuman haligi nimaga aylanib qolgan bu narsa pampers taqishlik. Umuman erinadigan bo'lib qolishganda oldin nima deyiladigan bo'lsa yurgaylashlik bola uchun foydali. Yurgayda yotgan bola yurgaylayotgan bo'ladi. Suyaklari ham xudo xolasa to'g'ri o'sishligi, rivojlanish to'g'ri yaxshi bo'lishligi. Yurgayda yurgan bo'ladi. Endi uni yurgayda afzalligi pampersdan ko'ra ala qancha yaxshi. Pampersda bolada jitcha son suyaklarida jitcha qishiq o'sishlik holatlari. Nimaga deganda doimiy rezinkali qisib turishlik bilan. Undan tashqari bo'ladi, masalan, siyib qo'ysa erinchoqlik. Bolalarda, onalarda, ayollarimizda chi erinchoqlik haligi siygan bilan yuraveradi. Ha, endi tushib ketmaydi-yu deydi. Yaxshi, makkam o'ziga razberini olib berganman deydi, yurib qoladi. O'shunda shunday holatlarda nima bo'ladi desa, qizlarda ham, bolalarda ham quvoqlarda, pastki tomonlarda shamollashdagi holatlari. Bu narsa to yo'g'onish kasalligiga sabab kelib qo'yadi. Bolada past tomonlar, avra tomonlarida funksional buzilishlar gap kelib qo'yadi. Endi xo'p, pampers qachon tutiladi desa, pampers tutish kerak zarurat. Biror joyga masalan mana bizga ham kelinyapti, bola mana chaqa ko'p bolalar, serob. Endi bu yerda masalan nima? Hamma yo'q pokiza ibodatli joylar, pokiza joylar doim taratdan keladi, Allohning kalomi Qur'on o'qilinadi bu yerda deymiz. Tahoratni yurgan ma'qul deymiz. Endi nima? Bu yerda siyib qo'yishlik, bu yerda nima qilishlikdan saqlanishlik. Bir soat, yarim soatga bemalol pampersda ishlatib turib. Tezda u narsani olib borib, ha, endi bo'ldi, hozir siygan yo'q, unday ekan, bunday ekan deb qo'ymasdan, yechib tashlab turib, albatta bir yurgay bilan yurishligi xudo xolasa maqsadga muvofiq. Endi bolalarda ko'proq hozirgi kunda sovuq o'tib qolishlik, shamollash holatlari pampersdan boshlanadi. Xo'sh, undan tashqari
sovg'uvchilik. O'zi bolani sovg'uvchiligi katta odamni sovg'uvchiligidan hali qancha past turadi. Katta odamdan ko'ra aytganmiz 5 baravar sovg'uvchiligi chidamlik. Ochlikka 7 baravar chidamlik bo'ladiganmiz. Ya'ni yoshi go'daylarimiz bor-ku, nihoyatda bular sovuqqa ham o'zi chidamli hisoblanadi. Lekin nima o'ta beparvolik, oqibatlarda sovg'uvchilik. O'shanda bolalarda ozgina siydik kutmaslik holatlari bo'lib qoladi. Endi kattalardasi, kattalarni ham hozirgi aytganimizda sovuq o'tganlikni ta'sirida siydik tutmaslik, tez-tez yugurishlik. Tez-tez yugurishlik, yarim soat, 1 soatga qolmasdan ham tez-tez borib turishlik. Yo'q, bormaydigan bo'lsa tutalmay qolish, ushalmay qolishligi. Tez-tez kelishligi. Bu sovuq o'tganlik xuddi shunday holatda bo'ladi. Endi asab tizimlaridan dumqaza boshqaruvida asab sistemasi, ya'ni boshqarish nerv sistemalari quvoq tomonlarga, rastayt holatlarga, ich holatlarga ketishlikdagi shikastlar evaziga, dumqaza shikastini evaziga, yo bo'lmasa bel shikasti, yo artamiya shikastini evaziga siydik tutmaslik holatlari. Bunda qanday holat bo'ladi? Desa, bu asab tiziminiki dicha boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni inson siy bo'lgandan keyin turib dicha yurishiga yana siydik kelib qolishligi. Yana pichadan keyin yana dicha siydik kelib qolishligi. Bu asab tizimidagi nosozlikning evaziga siydik tutmaydi. Keyin yotganda asab tizimidan qo'yvarishligi katta odamda ham siyib qo'yish holatlari, tagini ho'llash holatlari bo'lib qolishligi. Bu nimadan deyiladigan bo'lsa, dumg'aza yo bel yo orqa miya sistemasidan prostatit holatlari ushlashlik erkak tomonlarda. Yo erkak ayol tomonlarda bo'ladigan bo'lsa, quvoq oldi qismlari va nosozlik holatlari. Ya'ni ushlamaslik. Inson masalan orqa miya sistemada masalan uyqu holatda ishlayotganda asab tizimlari bemalol qo'yib yuborishligi. Bu asab tizimida tunda siyib qo'yishlik holatlari, siydik tutmaslik holatlari. Bunga kiradi prostatit holat deymiz. Prostatit holatda ham ishib turib ichida nimalarni qisib qo'yish holatlari. Qisib qo'yib yuborish. Bunda nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, endi davolashlarini alohida xudolasi o'tib ketamiz aytib. Endi yana quvoq sistemalarida bosh miyadan buzilishli holatlari. Bosh miyadan quvoq, ya'ni beldan past qismlarga berishli holatlari qanday kuzatilinadi? Bosh miyadan berish holatlari shunday kuzatiladiki, xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, qo'lini nimada tushirib turganda quvoq, kindik deydik, masalan, kindikdan pastini ushadimi bosh miyadan? Kindikdan past qismlari, masalan, kindik bilan qayer, pastdan bir qarich qo'li va kindikdan pasti tanasi bir xilda sovuq holatda turishligi, muzli holatda, isinmaslik holatlari. Bu qayerdan deyiladigan bo'lsa, bosh miyadan. Bunday holatlarda masalan farzand bo'lishlik, masalan qizlarimizda farzand bo'lib turib, farzand tushib ketib qolish holatlari, farzand tashlab olishlik, bola tashlashlik holatlari. Yo erkaklarda berdan beldan pastda ushadi, ajbuzdan deymiz, dumg'azani oxirida. O'sha narsalarda holat bosh miyadan ushagandan keyin muzli holat, funksional buzilishlik. Yerda kasallik holati bo'lib tursa, ajbuzdanat, ya'ni insonda qobig'i ochilmaydi, bosh miya o'vali kasallik borligi uchun farzanddan haligi bolada, ya'ni boladan ajralmasligi, ajbuzdanat ajrab chiqib farzand bo'lmaslik holatlari. Keyin undagi siydik holatlari. Siydik tutmaslik holatlari kuzatilishligi. Nimaga?
bu narsani u yerda bosh miyada ushlagan holatda ko'p holatlarda u inson o'zi kuzatolmay qoladi. U yerda quvuq tomonda hozirgi aytganimiz muzdek holatlar nafaqat quvuq, bosh miya boshqaruvdan bo'lganligi uchun qo'li ham bilaydan pastrog'i kindik bilan teng qismi shunday insonda teng shunday kres qilib shunday tikka qilib bo'lasiz. Bo'lib turib shu ko'ndalanga inson yotmasin. Shunday bo'lasiz, qo'li ham buyog'i ham muzdek holatda bo'lish degan. Bunda haligi inson siydi tutmaslik holatlarini his qilolmay ham qoladi. His qilolmasdan qolish holatlari. Ya'ni ko'p holatlarda nima desa bo'ladi? Erkaklarda ham, ayollarimizda ham nima tahoratlatadi turib qo'yib yuborib yurish holatlari haligi insonlarda kuzatiladi. Nimaga? U besaralar kontrolligini bosh miyadan ololmay qoladi. U yerda nuqson bor, o'shini evaziga kesqurunda qo'yib yuborishlar, kunduzdagi holatlar, o'zi sezmagan holatda bo'lishlari kuzatiladi. Xo'sh, endi buyrak tomonidan buyrakdagi nagruzkalarni evaziga siydi tutmaslik. Bunda qaysi holat qanday holatlar bo'ladi deydigan bo'lsa, bunda ham dumg'aza travmasi, dumg'aza shikastlari, yo artamiya, yo bosh miya boshqaruvidan, yo bo'lmasam buyraklarni ta'minoti, buyrakni o'zini materialini Alloh taolo nihoyatda bir mukammal qilib ishlab qo'ygan, ya'ni u yerda butun zaha ajraladigan joylar, shunaqangi bir kuchli protsesslar ketadigan joylar. Ya'ni qonni chiroyli holatda filtr qilib olib beradigan joylar, haqiqiy zaharlanadigan joylar. Endi bunda jigarda, jigar ta'minotida, ya'ni buyrak ta'minotidagi tiqilishlarni, buzilishlarni evaziga buyrakda buzilishlik, shularni evaziga siydi tutmaslik holatlari. Unda ham siydi tutmaslik holatlari ravon bo'lishligi. Endi asab tizimidan bu ham asab tizimi muammo holatlarga bog'lanadi. Keyin asab tizimida shunday holat bo'ladiki, CD'ni mahkam ushlab qolish holatlari ham asab tizimidan bo'linadigan bo'linsa, hozirgi aytganimizda dumg'azda bel arqa miya qismlaridan bo'lib ushlab qolinadigan bo'lsa, prostatit holat shib ketishlik, CD'ni o'tkazmaslik holatlari haligi insonda kuzatiladi. Kuzatilinib, haligi insonda damlanish holatlari, quvuqda o'ta damlanib ketish holatlari kuzatiladi. Xo'sh, bu narsalarni bartaraf qilishlik, endi vaqtimiz zihroq, tez-tez aytib o'tib ketaveramiz. Bartaraf qilishlik uchun nima qilinadi? Birinchi, haligi aytganimizdek, bolalarga nihoyatda ahamiyatli bo'lishlik. Pamperslarda, CD holatlarda ko'p ishlab turmaslik. Keyin mabodo shamollashlikda oqibatida bolalarda yo katta odamlarda CD tutmaslik holatlari bo'ladigan bo'lsa, endi katta odamlarda mana shamollashdik, masalan, tahoratda ba'zi odamlarimiz deydi, men organizmim zo'r deydi, sovuq suvda ham tahorat qilib olaveramadim, mustahab qiladi. Bilib qo'ysin, masalan, bu avrat qismlarini Alloh taolo nihoyatda bir chiroyli holat ishlab qo'ygan. Bilasizlar, bittaligi nimasi yog'i, haligi moldagi qo'ydi yog'i bilan tenglashadigan darajada kuchli tarash yog'i deb qo'yishadi, bilasizlar. Endi nima? Bu yerda sovuq o'tganlik darajasi, sovuq narsalar bilan qilinadigan bo'lsa, o'ta kuchli issiq chiqib turgan holatda sovuqni ta'sirida nima bo'ladi deydigan bo'linsa, bu yerda shamollash holatlari bo'lishligi. Hozirgi aytgan holatlarimiz shamollash tomonidan. CD tutmaslik holatlari, tez-tez yugurishlik, tez-tez ushalmay qolishlik holatlari kuzatiladi. Bunda nima qilinadi? Nimadan foydalaniladi? Bunda foydalanamiz. Isiriq vannalar to'g'risida ham gapirib o'tganmiz. Endi qisqa tez-tez qilib aytib o'tib ketamiz. O'shundan nima qilinsa ham bo'laveradi. Albatta, isiriqni qaynagan, parli holatda qilib turib, bitta jomga qo'yib turib, jom ustiga bitta taxta qo'yibmi, isiriq qaynoq holatda shunday olib turib, haligi jom ustiga shunday holatda o'tiriladi, boshlab esiga oladi. O'tirib, qani o'rab olgan holatda turiladi. 15-20 minut yetadi.
haligi joydan turilgandan keyin eslaringizda bo'lsin, bizni odatimiz ko'proq quyoq ishlatib olamizda, bolalarga ham kattalarga ham o'zbekchilik yo bo'lmasdan shamollatdi deb turib har xil kuchli mazlar ishlatib olamiz. O'sha narsalarimiz esa to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi deb nima? Endi men biz ochig'ini aytib o'tib ketamiz. Nima? Pushti kuydirib olishning holatlari. Pushtga ta'sir qilish holatlari. Xoh qiz bola, xoh o'g'il bola bo'lsin, pushtiga ta'sir holatlari bo'lib qolishi mumkin. Bitta narsa eslaringizda tursin. Domla asalni ko'p gapirar ekan demanglar, asalni Alloh taolo Qur'onda shifo degan. Buni xudo xohlasa tirik ekamiz inshaalloh bu narsani tavsiyani chiroyli qilib o'tib ketaveradi. Vannada shunday turgan holatda, ko'l holatda, issiq holatda turiladi. O'sha zahotda shunday asaldan olib ko'l holatida surtirsa, avratlar to' kindik plyatka kiyishlik bor, endi uzr ochig'ini aytib o'tib ketaveramiz. Ya'ni nima deydi? Bu narsada hozir bekitmaymiz, ochig'ini aytib o'tib ketaveradi. Nima? Plyatka kiyamiz u. Plyavka qanday kiyiladigan bo'lsa, xoh erkak xoh ayol bo'lsin, kindikkacha qilib turib, xuddi shunday qilib turib, asal qo'yiladi. Asal surtilsa, haligi joyda kirib ketiladi. Qo'shimcha chicha kindikka tiqib turib, ozgina tepasi kindikni o'ziga qog'oq qo'yib qo'ysa, buyog'icha tashqarida tursa quriydi. Kiyib yotadigan kiyimini kiyib turib, o'ranib yotsa bo'laveradi. O'shindan endi ko'proq lichenya muddatlari bir hafta bo'ladi, bir hafta chiroyli holatda qilinsa erinmasdan buyoqdagi uncha muncha saqlangan shamollashlar ham xudo xolasi o'tib ketadi. Bu sovuq o'tib siydi tutmaslikka taalluqli. Bu o'g'il bolaga ham, erkakka ham, ayolga ham, o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham, yosh bolalarga ham taalluqli narsa. Endi yosh bolalarga ko'proq asalni ilimli suvga aralashtirib, avratlarga surtib qo'yishlik bilan belgilanadi. Xudo xolasi haligi pamperesda o'tgan sovuqlardan xudo xolasa qutulib olishlik mumkin. Bu sovuq o'tganlik. Endi asab tiziminiki bo'ladigan bo'lsa bunda qanday qilinadi? Birinchi tashxis masalalari. Tashxis tiniq qo'yiladi, o'shanga qarab turib xudo xolasa davolanadi. Shifosiz kasallik bo'lmaydi. Endi hozir mana gapirsak gapimiz ko'payib ketib qoladi. Endi masalan berishlik dumg'azadanmi? Beldan berganmi, bo'yinda jigidan ushlab qolganmi, bo'yinda jigi ham juda asosiy narsa, xudo xolasa alohida bir kun berib o'tib ketamiz. Yo bo'lsa miya tomonidan berilganmi, buni kasallik tashxisini aniq qo'yamiz, xudo xolasa o'shinga qarab turib yordamlar qilinadi, xudo xolasa CD tutmaslik kasalidan qutuladi. Endi kechib ketyapti, xitondan o'tib ketyapti. Savollaringiz bo'lsa beringlar, tez-tez javob beramiz, yakun qilamiz. Davomini keyin ham berib o'tib ketaveramiz. Tezda. Aytgan vannaga emas, shu sandal bo'lsa sandal. Ana shunga kiyinishni bo'ladi. Endi sandalni ham har xili bor. Mana elektrik sandallarimiz bor. Elektrik sandallar bor. Yo oddiy sandallar bor. Oddiy g'o'zapoyalarda boshqa bo'ladi o'tinidan. Ha? Ki o'ring o'tinlaridan qilinadigan sandallar bor. O'ring o'tinlarini sandaliniki insonni sog'lig'i, salomatligi uchun nihoyatda foydali. O'shuning uchun o'sha narsalardan yaxshilikda foydalaniladi. O'rig o'tinlar, tut o'tinlar, o'zi mevali daraxtlarni xo'sh o'tinidan qilingan sandalni cho'qi ham foydali. Bu bular to'g'risida hali boshqa bir to'xtab o'tib ketamiz. Lekin men aytgan hozirgi holatdagi foydalanish, ya'ni isiriqni. Isiriq aytamiz, mana jin haydamaydi. Isiriq ko'zdan saqlamaydi. Ya shu masalan ko'z tayadi, nima bo'ladi deydigan bo'lsa, shirk amallari. Ko'zdan saqlaydi deb ilishliklar bilan inson mushrik bo'lib qoladi. Yo bo'lmasam isiriq jin haydaydi deb turib solishliklar ham u shirk amallari. Bu jin kasal qildi, yo jin chiqqan ekan shifo topdi bilan inson mushrik bo'lib ketadi, kufrga olib boradigan narsalar, kofirlik. Bu yomon narsa. Insonning og'zidan chiqqan so'z o'shunda bo'lmasa o'ziga qaytib tushadi. Bu hukm, nihoyatda og'ir narsa. Lekin buni ochiq aytishlik kerak. Isiriq hech qachon ko'zdan saqlanmaydi. O'shuning uchun isiriqda foydali jihati ko'p organizmimiz uchun. Biz og'zimiz, burnimiz bilan nafas olamiz emas, butun organizmimiz bilan nafas olamiz. Isiriqda tutuni ham butun organizmimiz orqali ham tanamizga sig'adi. Isiriqda
ajralgan pishgan isiriqdan vanna chiqqan xovuri holatlari. Bu ham butun organizmimizga singadi. Bu sovuqni chiqarishlik uchun foydasi katta. O'shuning uchun isiriqdan tavsiya qilingan ma'qul bo'ladi. Boshqa yana savol bormi? Tezlatinglar, sizda yo'q. Bormi yana? Uni boshqa gapiramiz deb bo'ldi. Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi savollar bo'lsa, keyingi nimalarda ham xudo xolasa berib o'tib ketaveramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.